Joriy yilning 16-oktyabrda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va ichki bozorda narx-navo barqarorligini saqlash chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida prezidentimiz go'sht, tuxum, o'simlik yog'i va shakar narxining keskin o'sishi aholining noroziligiga sabab bo'layotganini ta'kidlab, narxlarni nazorat qilish bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Shu kunlarda bozorlarda go'sht narxi tushdi degan xabar quloqqa chalindi. Muxbirimiz vaziyatni o'rganib, xaridorlar fikri bilan qiziqdi. Bozorda narx navoning oshib ketgani, xususan go'sht narxi 80 ming so'mdan 90 mingga yetgan haqidagi xabarlar tez-tez muhokamalarga sabab bo'layotganligi hech kimga sir emas. Bozordagi narx navolarning keskin oshishi tabiiyki fuqarolarimizda xarid qilish qobiliyatini pasaytirib, ularda jiddiy noroziliklarni keltirib chiqaradi. Kundalik iste'mol qilinadigan kartoshka, guruch, go'sht, yog' mahsulotlariga bo'lgan talab esa kundan-kunga oshib boryapti. Davlatimiz rahbari ham bozorlardagi narx navolarning keskin oshishi bo'yicha tanqidiy fikrlarini bildirib o'tganligi ham bejiz emas. Biz ham poytaxtimizdagi narx navolarni o'rganish maqsadida bozorlarga yuzlandik. Dastlabki manzilimiz Qo'yliq dehqon bozor bo'ldi. O'rganish natijasida mol go'shti 58 ming so'mdan 68 ming so'mga, lahm go'shti esa 85 ming so'mdan sotilayotganligiga guvoh bo'ldik. Ayrim rastalarga kamera obyektivlari kirib borgandan so'ng narxlarning qo'yilishi bizda albatta shubha uyg'otdi. Qachondan beri savdoni amalga oshiryapsizlar? 17 mingda. Nimaga narx qo'yilmagan? Hozir yopishtiramiz. Hozir yopishtirasiz? Asosan bir bo'lyapti. Hozir paket uzilayotgan, yirtilib ketgandi, aka. Yirtilib ketganda yirtilmagan ku. Yo'q, men paket uzilayotgan, yirtilib ketgandi, aka. Hozir qo'yaman. O'rganishlarimizni davom ettirar ekanmiz, bozor ma'muriyati tomonidan kamera uchun narx navolarining qo'ydirilishiga nima deysiz? Hozirgina kartoshkani narxini so'rganimizda 3500 so'm bo'lib turgan narx hali 5 qadamlarga o'tmasimizdan 4500 so'mga aylanib qoldi. Mana sizlar 2 qadam yurdinglar, kartoshka o'zi qani bu yerdagi ratsionka 3,5 minglik narx qani? 2 qadam yurmasmiz. 3,5 ming. Qanana? Mana men buni ko'rsatdilar. Men buni 3,5 ming ko'rsatdilar. Narx navolarini o'rganar ekanmiz, biz bahona fuqarolar xaridini arzonlashtirilgan narxda amalga oshirishdi. Yo biz ketgandan so'ng bu yerda narx o'zgarib qoladi, yoki bo'lmasam arzonlashtirilgan bozor biz ketgandan so'ng o'z yakuniga yetadi. Hammasi xuddi kamera uchun qilinayotgandek. Buning ustiga haqiqatni aytib, narx navo bo'yicha o'zini fikrini bildirgan fuqaroga bozor ma'muriyati bosim o'tkazganligiga nima deyishni bilmay qoldik to'g'risi. Gapiraman. Men haqiqatni gapiryapman. Nimay menga unaqa gap gapirishyapti? Mana mana shu odam. Bilmayman, lekin menga siz yolg'on gapiryapman. Nimay yolg'on gapiraman? Men olgan pulimni 85 mingdan lahm go'sht olganman deyapman. Yo, jalova qilganingiz yo, haqiqatni gapirganingiz shunchalik odamlarga yo, direktorlarga agar bunaqa ta'sir qilayotgan bo'lsa, narximon tushirib qo'yishsin birinchidan. O'zligi suvni oshirib qo'yishyapti-da, keyin mana bitta xalqqa kelib, men sizlar unaqa qilyapsizlar. Biz qiynalayotganimizdan, xalq qiynalayotganidan gapiradi, o'zidan o'zi gapirmaydi bu narsalarni. Arzonlashtirilgan shakar bozorining qayerda ekanligini so'radik va u yerni menimcha tashkil qilib yuborishdi. Fuqarolar esa darhol turna qator navbatni keltirib chiqardi. Bundan ko'rish mumkin bo'ladiki, arzonlashtirilgan shakar kun davomida sotilmaydi. Shakar narxlari qancha bo'lgan ekan? 5800dan. 5800dan. Tasvirga olish ishlarini davom ettirganimizda bir holat bizni quvontirdi. Bu go'shtning narxi arzonlanganligi. Shuncha tanqidlardan so'ng har holda nazorat o'rnatilibdi. Bu birgina o'rganishlarimiz yuzasidan duch kelgan holatlardan biri. O'rganishlarimiz poytaxt bozorlarida davom etadi.